3 oktyabr kuni Tashkent City'da joylashgan hashamatli Congress Hall madaniyat va san'at arboblariga eshiklarini ochdi. Shu kuni bo'lib o'tgan Menderman Jaloliddin tarixiy serialining taqdimot marosimida o'zbek va turk ijodkorlari bilan bir qatorda respublika hukumat a'zolari, olimlar, ommaviy axborot vositalari vakillari, ishbilarmon tadbirkorlar qatnashdilar. Yosh bo'lishiga qaramay jasorat ko'rsatib Chingizxondek qudratli yovga qarshi chiqqan, nafaqat Markaziy Osiyo, balki butun turkiy xalqlar tarixida burilish yasagan sarkarda Jaloliddin Manguberdiga bag'ishlangan ushbu film turkiyalik kinoijodkorlar bilan hamkorlikda amalga oshirilgan ilk loyihadir. 2 yil davomida shakl va ssenariy ustida izlanishlar, 1 yillik tayyorgarlik jarayoni, pandemiya sababli bir necha oyga tasvirga olish ishlarining to'xtab qolib, o'zbek aktyorlarning vatandan, yaqinlaridan uzoqda qolib ketishi. Ha, bu barcha tashkilotchilar, O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi, Milliy mass-mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi, Best Organizer mas'uliyati cheklangan jamiyat, bosh homiy Orient Finance Bank, loyihaning axborot hamkori Milliy telekanali, ya'ni biz va ayniqsa ijodiy guruh uchun uzoq va ozgina hadik xavotir bilan kutilgan kun bo'ldi. Film qanday chiqdi ekan-a? Ko'ramiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, qadrli mehmonlar. Barchangizni Menderman Jaloliddin ko'p qismli badiiy filmining taqdimot marosimida ko'rib turganimizdan behoya mamnunmiz. Merhaba, değerli misafirler, hanımlar ve beyler. Hepinizi Menderman Jaloliddin dizisinin tanıtım törününde gördüğümüze çok mutluyuz. Hoş geldiniz. Milliy o'zlikni anglash, tarixiy qahramonlar va ularning hayot yo'lini o'rganish qalbida vatan hissi bo'lgan har bir inson uchun muqaddas burchdir. Millatimiz nomlari faxr ila tilga olinadigan allomayu mutafakkirlar, hukmdor va sarkardalarning beshigini tebratgan, vatan ozodligi yo'lida kurashgan sher yurak ajdodimiz, Ne bahodirlarni tiz cho'ktirgan Chingizxonga qarshi mardonavor jang olib borgan Jaloliddin Manguberdi ham ana shunday milliy qahramonlarimizdan biridir. Ma'lumot tariqasida aytib o'tmoqchimiz. Menderman Jaloliddin seriali O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi tashkilotchiligi, Orient Finance Bank homiyligi hamda Milliy mass-mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi hamkorligida dunyoda o'z o'rniga ega bo'lgan Turkiyaning Bozdag film kinokompaniyasi tomonidan suratga olindi. Shuningdek, ushbu loyiha O'zbekiston va Turkiya davlatlari o'rtasidagi samarali hamkorlikning munosib namunasidir azizlar. Muhtaram xonimlar va janoblar, ijozatingiz bilan bugungi kechamizni ochib berish uchun O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat maslahatchisi Abduvohidov Abdujabbor Abdusattorovichga so'z bersak. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli taqdimot qatnashchilari. Sizlar bilan biz bir katta bir baxt egasi o'zi. Chunki bunaqa tarix hamma xalqqa ham nasib etmagan. Boy tarix,
kalayırsa bizde bütün tarihimizde ne insanlar özünü şu vataniga sadakatini kursatıp özlerinin kereği bölgende kurban kıldılar. Hürmetli prezidentimiz köp köp şu arman sıfatıda etalla şu narsani ki biz özümüzü tarihimizi kurtarayalım. Özümüzü tarihimiz asasıda ballarımızı yaşlap çıralı kılıp terbiye edelim. Bana ben şu terbiyeni kimdir misalada kılınadigen Jaloliddin Manguberdi. Bana ben şuna misal. Fırsattan paydalan birinci orunda Madaniyat Vazirliği'ye, özümüzü kinoçilarga, bütün sanat arboblariga kalaversa Türk hamkorlarimizga katta minnatdorchilik bildirib, men o'ylashimcha hammamiz mana shu fikrga qo'shilamiz. O'zbekiston san'atida yangi bir nima deydi, bosqich boshlandi. Yangi bir chiroyli bir bosqich bo'ldi. Mana shu o'zi yangi O'zbekistonga shu yarashadigan bir narsa boshlandi. Yana bir bor hammalarni mana shu yangi bosqich bilan tabriklagan holda men anjumanni açık deb e'lon qilaman. Rahmatli deputatlar. Katta rahmat. Aziz mehmonlar, davlatlar aro aloqalarining mustahkam bo'lishida elchilarning o'rni alohida ahamiyatga ega. Mamlakatlarning madaniy, iqtisodiy, siyosiy munosabatlari taraqqiy etib borishi ularning fidokorona mehnatlariga bog'liq desak mubolag'a bo'lmas. Hozir barchangizning e'tiboringizni ekranga qaratishingizni so'raymiz. Turkiyaning O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Mehmet Suraya Er bugungi taqdimot munosabati bilan maxsus video murojaat yo'llaganlar. Tomosha qilamiz. Muhtaram tadbir ishtirokchilari, aziz birodarlar, bugün ata yurdumuz Özbekistan'da mühim takdimat keçesi de sizler bilen uçraşıp turgenimden memnun ekenliğimi bildirip barçanızgi bu güzel eser bilen tebrikleyemem. Türkiye devletlerinin devamiliği ve bir bütünlüğe işangen Celaleddin Menguberdi, Türk İslam tarihinin en cesur ve bahadır hükümdarlarından biriydi. O, öz devrinin en kette ve veyronkar küçü bolgen Moğol baskıncılarına karşı küreşip, İslam dünyasını himaye kılgen, batırlığı aldı da hatta Çingiz Han hem lal kalıp, ata oğul şundeyi bolu şekerek de hayretini yaşaralmagen büyük bir serkerde sıfatı da tarihe kirgen. Huddi Celaleddin Menguberdi singeri biz hem Türk dünyasının devami ve bir bütün ekenliğe işanemiz ve her sahada stratejik şeriklik münasebetlerimizini biraderlik düşüncesi bilen çukurlaştırıp iki halk ortasındaki köngül köprüklerini müstahkemlemektemiz. Üç bu mühim layiha halklarımız ortasında medeni sahadaki yakın hemkarlıkların yarkın nemunesidir. Öz muvaffakiyeti bilen dünya mikyasında meşhur bulgen Tiriliş Ertuğrul seriyalinin icatkarları ve Özbekistan Respublikası Medeniyet Vezirliği hemkarlığı da suretke alıngen Mendirmen Celaleddin namlı üç bu köp kısımlı filmin hem davruğu belent bolişige şüphem yok. İşanamen ki memleketlerimiz ortasındaki bundey muvaffakiyetli hemkarlık eserleri halklarımız ortasındaki köngül köprüklerini yine de müstehkemleydi. Filmin yaratılışıge öz hissesini koşken barçeni tebrikleymen ve ularge bundan keyinki işleri de hem ülken zaferler tileymen. Şu anda ecdatlarımız hayatını ekranlarda gevdelendirip, ularının evladı ekenligimizden yine bir bar fahirlenişimizge imkan bergen Mendirmen Celaleddin seriyalini televizör ekranları da temaşa kılışını sabırsızlık bilen kütüp kılamen. Bu acayip keçenin teşkil etilişi de mihnet kılgen hammege öz minnettarlığımını bildirip, barçanızge meraklı temaşalar tileymen. Teşekkür. Elçi janoblari o'zbek tilida bizga video murojaat yo'ladilar. Buning uchun ularga mana diplomatiya, mana qardosh davlatga hurmat. Turkiyaning O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisining o'zbek tilidagi samimiy, ravon murojaati odamni rosti to'lqinlantirib yubordi. Ta'kidlash joiz, loyihani amalga oshirishda O'zbekiston Respublikasining Turkiyadagi favqulodda va muxtor elchisi Alisher Azamxo'jayevning yordami juda katta bo'ldi. Assalomu alaykum. Bugungi tarixiy tadbirga
yığılgan iştirakçılar bu tadbirini sababçısı bulgen men edim Celaleddin serialini tashkilotçilarga Türkiye'den, Ankara'dan alengelik salamlar. 18. yıl moy aylarını başlardı. Toshkentdan bir qo'ng'iroq bo'lib qoldi. O'tirsam, Ozarbekka Nazarbekov akalar. Ancha gaplashdik, suhbatlashib. U kishi menga aytdilarki, shu prezidentimiz bir tashabbus bilan chiqdilar. Alisher aka, mana shu Jaloliddin Manguberdi to'g'risida bir kino olsak qanaqa bo'larkan deb aytib qoldilar. Biz ancha maslahatlashib, shu tajribali dunyo kino rejissyorlari, kino prodyusserlariga murojaat qilishga ahd etdik va birinchi navbatda shu Erdo'g'ri serialini prodyusseri taniqli san'at arbobi Turkiyada juda mashhur bo'lgan Mehmet Bozdog'ni taklif etdilar. Albatta mendan iltimos qildilar bu odam bilan tez kunlarda bir tanishib bizga ham aloqani ulab bersangiz deb. Xo'p bo'ladi dedik. Lekin o'sha paytlar hayolimiz boshqa narsada edi. 18 yilning 18 moyida an'anaviy Turkiyaning strategik va tadqiqot institutini jamoasini birgalikda O'zbekiston elchixonasi har yili har xil mavzularga bag'ishlangan konferensiyalar o'tkazadi. O'sha kuni biz ham ikki taraflama Turkiya va O'zbekiston munosabatlari strategik darajaga chiqqaniga bag'ishlangan konferensiya o'tkazdik. Albatta men Ozarbekovning topshiriqlari xayolimda lekin u hech o'ylamagan edim bu strategik tadqiqot institutida men bu masalani hal qilaman deb o'ylamagan edim. Bu tadbirni o'tkazganimizdan keyin Madaniyat vazirligiga borib, u odamni bir qanaqadir manzilini topib, bildik ungacha Istanbulda ishlar ekanda shunaqa qilib mo'ljal qilib reja qilib o'tirdik. Konferensiyamiz juda ham chiroyli o'tdi. Chiroyli o'tgandan keyin biz yana an'anaga ko'ra konferensiya ishtirokchilariga o'zimizni o'zbekona dasturxonimizni yozib berdik, osh bo'lib berdik va suhbatlashib, gurullashib o'tirganimizda bu institut rahbari menga qarab, "Sayin buyuk elchim, turk tilini turkcha lahjasi ancha sizda o'sish bor. Gapingizda" dedi. "Nima qilyapsiz?" Men aytdimki, "Albatta, sizga o'xshagan hamkasblarim do'stlarimiz bilan turk tilida suhbatlashishga intilyapmiz va ikkinchisi dedim, har kuni ertamatdan turib turk, eski turk, sharqiy deyishadi bular, eski turk ashulalarini eshityapman" desam, gapdan gap ketdi. "Nima ashular?" ko'rsatdim, o'qildik, buqildik. Xullas kalom rahbar, institut direktori ozgina sukunat olgandan keyin menga aytdiki, "Bilasizmi, menga ham judayam bir o'zbek ashulasi yoqadi. Siz bilarmikin suv ashulani" dedi. Men aytdim, "Ha, bir kuyini, ohangini aytib bering" desam, "Hozir qo'yib beraman" dedi. "Meni jamoam hammasi biladi bu ashulani." Va institut rahbarlariga topshiriq berdi. Birdaniga o'sha ovoz chiquvchi karnelidan Ozodbek Nazarbekov "Gul uzilsa go'zal emas, shoxida tursa go'zal" degan ashulani qo'yib berdi. Albatta men bu ashulani bilaman, nafaqat bilaman, uyimizda nabiralar bilan, bolalar bilan bu ashulaga har kuni ertalab ashulani tinglab o'ynaymiz deb aytib berdim. Ya'ni aytmoqchimanki, Ozodbek aka mendan bu Mehmet Bozdog' bilan uchrashishni, umuman tanishishni iltimos qilib, o'zlari xabarlari ham bo'lmagan, asosiy sababchi o'zlarining kuylari, o'zlarining ashulalari bo'lib chiqdi oxirida. Nimaga? Men hozir tushuntirib beraman. Shu ashulani aytib,
bu rahbar menden so'radi, bu insonni bir Turkiyaga, Ankara, Istanbulga olib kelsak bo'ladimi deb qoldim. Men aytdim, juda qiziq ish bo'ldi dedim. Men hech o'ylamagan edim bu yerda shu to'g'risida aytib beraman deb. Va aytib berdim 3-4 kun oldin menga Ozodbek aka, Nazarbekov telefon qilib, mana shu Erdog'ru prodyuserini bir izlab topaylik, tanishaylik, yaqin do'st bo'laylik deb mendan iltimos qildilar. Nimaga deb so'radi u. Men aytdimki, shunaqa Jaloliddin menga berdi bizni qahramonimiz bor, shu turizda desam kulvardi. Hayron qoldim. Unda ro'parasidagi mo'uniki bor, Sinanbek tovuqchi professor. U yigit shu Erdo'g'li bir ssenaristlardan biri ekan. Unga so'z berdi-da, Sinanbek bir yarim soatga Jaloliddin to'g'risida gapirib ketdi, hikoyalarini, uni qahramonliklarini, jasoratlarini, qaysi o'lkaga borganlarini, xullas kalam bo'lsa men gapirib o'tirmayman. Hammasini berganda men juda hayratda qoldim. Bularni tarixni, bizni tariximizni shunchalik bilishdi. Shundan keyin aytdiki, sayin buyuk elchim dedi, keyingi hafta men harakat qilaman, Mehmet Beyni elchixonaga olib kelishga dedi. Yo, astag'firlo dedim, men buni qarayman, mana yulduz yulduziga to'g'ri kelsa shunaqa ishlar bo'lib ketarkan. Bir haftadan keyin Mehmet Bey, Sinan Bey bilan bizni elchixonaga tashrif buyurishdi. O'tdi, ancha suhbat qildik, o'rtoq bo'ldik, do'st bo'ldik u bilan. Va o'zimizni odatlarga, urf-odatlarga ko'ra u keyingi tashrifni bizga maslahat berdi, bir kelib ketinglar Istanbulga. Va yozni boshida biz elchixona yigitlari bilan birgalikda Istanbulga bordik. Mehmet Bey'ni ziyorat qildik, ularni pavilyoniga bordik. O'tda hayratda qoldik, bir pavilyonga kirsak, go'yoki 19. asrning boshlariga kelib qolganday, Birinchi jahon urushi kino solyapti bu yerda. Ingliz askarlari bu yerda, nemis askarlari. Ikkinchi pavilyonga kirsak, u yerda o'sha Erdo'g'rulni davomi, seriyani davomlari olinayotgan ekan. Buni masshtabini ko'rib, buni bozdoqni energiyasini ko'rib, men juda hayratda qolib, albatta uni Toshkentga da'vat etishga kirishdim. O'sha kuni o'tirib, yaxshilab suhbatlashib, undan so'z oldik, tez kunlarda shu O'zbekistonga borib, tanishib keladigan bo'ldi. Va shu masala hal bo'ldi. Mana men aytmoqchimanki, o'zlari xabarlari yo'q, O'zbekistonga albatta elchixonani jamoasi ham, elchixona ham katta ishlar qildi bu masala bo'yicha, lekin Ozodbekning o'zlari xabarlari yo'q. O'zlari mendan iltimos qilib, o'zlari sirtqi bu ishni hal qildilar. O'zlarining ashulalari bizni birlashtirdi. Mana madaniyatimizning kuchi. Men shu fursatdan foydalanib bir narsani aytmoqchiman yana. Masha 2 yil, 3 yil davomida juda katta ishlar bo'lib ketdi Turkiya bilan. Savdo hajmi oshdi. Turk korxonalari O'zbekistonga juda katta investitsiyalar olib kelyapti. Mana oxirgi pandemiya davriga qaramasdan juda ko'p mutaxassislar O'zbekistonga ketishdi yordam berishga. Lekin shu ishlarni eng cho'qqisida bugungi tadbirimiz. Biz shaxsan o'zim va bizni elchixonamizning jamoasi g'urur bilan ta'kidlab o'tishimiz mumkinki, biz shu serialni ham boshlanishiga qanaqadir qo'l urdik. Bu juda ham mashhur va tarixiy voqea bo'lib qoldi. Va aytmoqchimanki, birinchi navbatda bu yerda albatta prezidentimiz tashabbuslari bilan bo'ldi bu ish, lekin men shu prezidentimizni topshiriqlarini sadoqat bilan bajargan, bunaqa energetik juda kuchli bo'lgan vazirni hali ko'rmaganman. Men bolalarga ham, yigitlarga, elchixonada yigitlarga aytamanki, bizni har bittamiz, har bitta loyihamiz, O'zbekistondan qo'yotgan loyihamiz mana shu serialga o'xshab boshlanib tomon bo'lsa,
biz juda mamnun bo'lardik o'zimizni ishimizdan va fursatdan foydalanib hozir beyga sizga kattadan katta rahmat. Mana bu afsona emas, men o'zim guvohiman bunga. Shu bitta ashulangizni kuchi shunchalik ishlarga olib keldi mana. 2 yarim yil deganda biz kinoni deyarli tugatdik desak bo'ladi. Katta rahmat, salomat bo'linglar, muvaffaqiyatlar sizlarga. Aziz tomoshabin, shu joyda bir sirni ochsak. Kechada ko'pgina rasmiy tadbirlardan farqli o'laroq shunchalik samimiy muhit hukm surdiki, so'zga chiqqanlar oldindan tayyorlab qo'ygan ma'ruzalarni bir chetga surib, ko'ngildan nima kechayotgan bo'lsa, shuni yig'ilganlar bilan baham ko'rdilar. Mendirman Jaloliddin filmi g'oyasi yaralishining o'z tarixi bor. Uni g'oya muallifi, bugungi tadbirimizning ham bosh sababchisi, O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovni o'zlaridan eshitsak, Ozodbek Ahmadovich, marhamat, sizni sahnaga taklif etamiz. Avvalo assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Hozir to'g'risi men bir haftadan beri mana shu minbarda gapirishga tayyorlanib o'tiruvdim. O'sha tekst bilan chiqmaslikka qaror qildim. Chunki juda ham samimiy gapirishni xohlab qoldim. Hammamiz yaxshi bilamiz, birinchi uyg'onish davri 9-12 asrlar bo'lsa, ikkinchi uyg'onish davri yurtimizda 14-16 asrlarda butun dunyoga, dunyo taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shgan yirik-yirik olimlarni, qahramonlarni, umuman olim ulamolarni adabiyot, san'at yo'nalishi bo'yicha, umuman ilm-fan yo'nalishi bo'yicha juda katta-katta olimlarni taqdim etgan tuproq aynan bugun biz yashayotgan tuproq, zamin. Va mana shu 3-chi uyg'onish davrini biz boshladik. Prezidentimiz boshchiliklarida biz boshladik. Va albatta shu joyda ta'kidlab aytdilarki, prezidentimiz bu har qanday uyg'onish tarixga murojaat qilmasdan, tarixni o'rganmasdan yuzaga kelmaydi. Va bugun mana shu imkoniyatni Alloh bizga berdi. Ya'ni o'z tariximizni anglab, tushunib yetib, chuqur anglab va mana shundan o'zimizga hayot tarzimizni shakllantirib va kelgusida 3-chi taraqqiyotni o'sha avlod vakillari o'laroq haqli ravishda bizni qo'limizdan keladi. Bunga 100% ishonaman. Qahramon bobomiz, umuman bizni faxrimiz bo'lgan Jaloliddin Manguberdini sevdim, unga mehr qo'ydim va natijani ko'rib turibsizlar. Men aytmoqchimanki, agar biz haqiqatda o'zimizni, tariximizni, ajdodlarimizni sevsak, ularga sadoqat bilan munosabatda bo'lsak, albatta 3-chi taraqqiyot, 3-chi uyg'onish davrini biz amalga oshiramiz. Qo'limizdan keladi. Bunga hech qanday shubha yo'q. Va faqat mana shu tariximizni chuqur o'rganib, farzandlarimizga o'rgatib, eng avvalo qaddimizni tik tutib, dunyoda hech kimdan kam emasligimizni o'zimiz anglagan holda hayot tarzimizni shakllantirar ekanmiz, albatta bu marralarni egallaymiz. Mana shu Jaloliddin Manguberdini o'zimni mehrim tushib, eng avvalo o'sha klipini yaratib, undan keyin shundan ham ko'nglim xotirjamlik topmasdan qaysidir ma'noda buni filmini ishlash bir ketida men harakat qilganimda ishonib harakat qildim, ishonib insonlarga murojaat qildim va bu meni ishonchimni qo'llab-quvvatlaydigan bugungi kun qahramonlari topildi yurtimizda. Bu eng katta baxtimiz bizga. Va bu loyihada yana bir vatanparvar inson, yana bir xalqparvar inson bugun biz do'st bo'ldik. Mehmet Bo'zdag' mana shu loyihani suratga olinishida, umuman barcha tashkiliy masalalarda, umuman buni ekranga chiqishida har bir ssenariyni usti kamida 5 marta 6 martadan har bir seriyasi qayta-qayta yozilaverdi, yozilaverdi to ko'ngli to'lmaguncha. Ishoninglar, shu yigitni men juda ham mehrim uyg'ondi, sababi bizni yurtimizni, bizni qahramonlarimizni
juda ham ulug'laydi, har birini yaxshi ko'radi, ta'zim qiladi doim. Va shu bilan birga o'z navbatida juda ham vatanparvar, o'zini xalqini yaxshi ko'radigan. O'sha joyda mana shu qariyb 1 yil davomida sabr qilib, karantin paytida ham chet elda oilasidan, farzandlaridan, ota-onasidan yiroqda sabr qilib, tishini tishiga qo'yib kutgan, chidagan mana shu aktyor aktrisalarimizga eng avvalo minnatdorchilik bildirmoqchiman. Va turk tomonidan ham mana shu qiyinchiliklarda butun Turkiyada harakat to'xtaganda bular to'xtamadi. Bular ishladi, bular o'sha davom ettirishdi. Mana shu narsalar meni menga umid bag'ishladi, doim ishonchimni ushlab turdi. Va shu bilan birga eng avvalo bizga haqiqiy ma'noda bugungi kunda millat qahramonlari deb ayta olaman. Orient Finans Bank mana shu mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish fondi biz bilan yana yaqindan hamkorlik qilayotgan o'sha Milliy teleradio kompaniyasi, eng avvalo mana shu Bo'zdaq film kino kompaniyasiga o'zimni chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Va biz bilan bu ishlarda avvaldan mana shu birinchi bo'lib bir qadamlarimizda bizga yordam bergan, yo'l ko'rsatgan mana Shuhrat aka Rizayev o'tiribdilar biz bilan birga Turkiyalarga borib, boshida mana shu loyihalarimizni tepasida ancha bizga dastak bergan odamlar. Umuman bugun mana shu loyihani hurmatidan bu yerga tashrif buyurgan inson o'ylayman, hammasi o'z ajdodlarini yaxshi ko'radigan, haqiqiy ma'noda tarixini sevadigan odamlar kelgan. Hammangizga chin qalbimdan minnatdorchilik bildiraman. Mana shunaqa loyihalar atrofida agar birlashsak, biz bundan ham katta ishlar qilamiz. Bu hali bizni oldinda qiladigan loyihalarimizni boshlanishi. Ushbu film o'ylaymanki, mana shu muhtaram prezidentimizni chaqiriqlariga labbay deb javob beradigan birinchi loyihalardan biri bo'ladi deb ishonaman. Xush kelibsizlar. Rahmat. Katta rahmat. Zamonaviy imkoniyatlarga tayanib, tarixiy serial olish vazifasi Turkiyaning Bo'zdaq film kompaniyasiga ishonib topshirilgani bejiz emas. Bu kinofabrika tarixiy serial va to'liq metrajli filmlar ishlab chiqarish borasida katta tajriba hamda boy texnik bazaga ega. Bo'zdaq filmning Tirilish Ertug'rul va Qurilish Usmon seriallari xalqaro kino maydonida o'zining munosib o'rnini topib, dunyoning 100 ga yaqin davlatlarida namoyish etilgani buning isbotidir. So'z navbatini Turkiyadan tashrif buyurgan aziz mehmonimiz, Bo'zdaq film kinokompaniyasi rahbari Mendirman Jaloliddin ko'p qismli badiiy filmining bosh prodyuseri va ssenariy muallifi Mehmet Bo'zdaqga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum. Tarih yapmak kadar tarihi yazmak. Tarih haqida film ishlash, uni tomoshabinlarga yetkazib bera olish tarixni bitmoq kabi muhim masaladir. Qahramon ajdodlarimiz buyuk tarixga mualliflik qilganlar. Yozuvchilarimiz ular haqida ajoyib asarlar bitgan. Bizning chekimizga tushgani ana shu buyuk tarixni tasvirga ko'chirib, xalqqa yetkazib berish bo'ldi. Biz ham qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Mendirman Jaloliddin loyihasiga kirishganimizga 2 yil bo'ldi. Ochig'i bu loyiha haqida avvaldan o'ylab yurgandim. Mening kino industriyaga kirib kelishimga bir yozuvchi sabab bo'lgan. U ham bo'lsa O'zbekistonlik Odil Yoqubovdir. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Adibning Ulug'bek xazinasi romani bor. Shu romanni o'qib chiqqanimdan so'ng menda film olish orzusi paydo bo'ldi. Ushbu asar haqiqatan ham kino qilishga arziydi deb o'yladim. Universitetda bitiruv malakaviy ishimning mavzusi esa Amir Temurga bag'ishlangan edi. Bu insonning hayot yo'lini chuqur o'rgandim. Keyin Bobur Mirzo haqida ko'p o'qidim. O'sha paytda qandaydir ilohiy kuch meni bu davr qahramonlari hayotini o'rganishga rag'batlantirib turdi. O'zbek tarixiga oshiq bo'ldim. Ta'kidlash lozimki, dunyoda ushbu hududniki kabi tarixi boy bo'lgan millatlar juda oz. Shukurki, hurmatli madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov bizga bu taklifni berganlaridayoq bir natija chiqishini ko'nglimiz sezdi. Tirilish Ertug'rul seriali dunyo ekranlarini ko'rganidan so'ng ko'pchilik bizga murojaatlar bilan chiqdi. Ammo
aksariyatining hamkorlikda ishlash istaklari boshlang'ich nuqtadan siljimasdi. Lekin Ozodbek bilan qilgan rejalarimiz qisqa fursatda hayotga ko'chdi. Va mana, 2 yillik mehnatimiz natijasini bugun birgalikda taqdim etmoqdamiz. Bilasizmi, meni eng xursand qilgan narsa nima? O'zbekistonda yangi bir davr boshlandi. Yangi bir uyg'onish davri. Bunda millat lideri Shavkat Mirziyoyevning hissasi katta. Sog' salomat bo'lsinlar ilohim. Bu loyihaning eng boshida turgan ham shu inson. Uni amalga oshirish fikri aslida o'zlaridan chiqqandi. Loyihani eng avvalidan qo'llab-quvvatlab kelayotgan Saida Mirziyoyeva va uning turmush o'rtog'iga ham o'z minnatdorligimni bildiraman. Men bugun o'zbek millatiga boqib, xuddi Temurlar, Jaloliddin Mangu berdilar qayta tirilayotganiga guvoh bo'layotgandekman. İnşallah 21-22 asırlar coğrafyada Özbekler davri bo'lishiga ishonaman. Biz ham ona dolada çekimizga tushgan sharafli ishni amalga oshiramiz va birgalikda bu hududning tarixi, madaniyati haqida butun dunyoga baralla jar solamiz. Mazkur loyihaning amalga oshishida o'z hissasini qo'shgan barcha-barchaga o'z minnatdorligimni bildiraman. Farhod Badalov, Boboxon Sharipov, o'zbek aktyorlari, ta'bir joiz bo'lsa, ularni qahramon deb atasak arziydi. 3 oy davomida biroz azob ham tortishdi. Fursatdan foydalanib, davlat rahbari Shavkat Mirziyoyev boshchiligida bizni qo'llab-quvvatlagan Saida xonimga, Ozodbekka, Orient Finans Bank rahbariyatiga yana bir bor tashakkurlarimni izhor etaman. Bizni yolg'izlatib qo'yishmadi. Salomat bo'lishsin. Alloh rozi bo'lsin. Barchasi uchun shukronalar qilaman. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling. Görüşmek üzere. Sağ olun. Var. Çok teşekkürler İdris. Sağ olun. Va nihoyat, barchamiz intizorlik bilan kutgan daqiqalar. Muhtaram xonimlar va janoblar, bugungi tadbirimizning kulminatsion nuqtasiga yaqinlashyapmiz. Uzoq kutilgan hayajonli lahzalar azizlar, 2 yillik muzokaralar, uzluksiz izlanishlar va tayyorgarlik ishlari, 400 ga yaqin mutaxassisning bir yoqadan bosh chiqarib ishlashi va 4 oylik muntazam tasvirga olish jarayoni hosilasi. Mendirman Jaloliddin filmi bugun shu muhtasham saroyda yig'ilishimizga sabab bo'ldi. Ana endi serialning ilk qismini birgalikda tomosha qilsak. Marhamat azizlar. Qanchadan beri payidaydik. Bugün nasip etibdi. Cho'ldagi ovchilar hasad o'tidi yonadi endi. Chingiz yoqon olov lovullab bormoqda. Nomi qo'shinidan oldin yuraklarga. Chingizdan avval u solgan qo'rquvni yuraklardan daf etmoq uchun hujumga o'tish tarafdorim. Ko'chmanchini yaxshilab o'rganaylik. Kuch qudratini bilib, shunga ko'ra tadbir qilaylik. Chingizni ko'ziga tik qarab ichidagini bilsak, dasturxonida o'tirib shaytonlarni tanib olsak. Bu yerda mazlumlarga shafqat qilinmagay. Qo'yib yuboring. To'xta! Bir qultum ichkil, ishq sharbati edim. Bu bog'lar gullarla to'lajak qaytadi. Aziz tomoshabin, afsuski, hozircha filmni to'liq ko'rsata olmaymiz. Ozgina sabr qilib premyerani kutishga to'g'ri keladi. Darvoqe, serialning 13 qismdan iborat birinchi fasli
kelasi yil boshida milliy telekanal orqali efirga uzatilishi rejalashtirilgan. Hissiyotlarning cheki yo'q. Loyihaning barcha ishtirokchilari natijadan mamnun ko'rinadilar. Hatto taklif etilgan mehmonlar ham tarqalay demaydi. Tabriklar, olqishlar, selfilar, intervyular. Bu biz uchun bayram. Chunki biz ancha paytdan buyon bu kunni kutdik. Mana yaxshi niyat bilan ish boshlasangiz, niyat yaxshi bo'lsa, hammasi asta-sekin amalga oshadi. Menimcha qilingan mehnatda ko'zga ko'rindi. O'zimni soham bo'yicha qanaqadir kamchiliklar bo'lishi mumkin, lekin umuman olganda yaxshi bu birinchi qadam. Menimcha deb ochasiz. Menga yoqdi. Juda ham yaxshi. Beğendim, güzel. O'zbekcha ovozim ajoyib chiqibdi. Suratga olish jarayonlari ham juda yaxshi o'tdi. O'zbek hamkasblarim bilan tezda til topishib, chiqishib ketdik. Odatlarimiz o'xshash ekan. Odatlarimiz da benziyor. Her şey çok güzel olmuş. Montaj çok iyi, kurgu çok iyi. Hamma ish professional darajada bo'libdi. Montaj, dekoratsiya, musiqa. O'zbek va turk aktyorlari ham juda mos tushgan rollarga. Keyingi qismlarda jang sahnalari ko'proq. Hali hech narsa ko'rmadingiz hisob. Bundan da qiziqarli voqealar hali oldinda. Minnatdorman. Rahmat. Eyvallah. Sağ olun, rahmat. Taassurotlarim yaxshi va bilamanki, yana hali ko'p ishlar bor. Umumiy yoqdi. Endi birinchi navbatda biz juda ham xursand bo'ldik, chunki biz uchun bu qanaqadir yangilik bo'ldi. Va albatta vatan sog'inchi bizni ozgina qiynab qo'ydi, oilamizni sog'indik. Lekin xudo xohlasa, shu serial ichida hamma qilingan mehnatlarimiz ko'rinadi deb o'ylayman. Xudo xohlasa. Artiqcha aytdim bizim jarayon. Jaloliddin endi bizniki hamdir. Sizning tarixingizni o'rganyapmiz. Jaloliddinning hayoti bilan yashayapmiz. Предыдущее поколение, поколение, которое идёт вот за нами, чтоб они знали, что у нас есть герои, настоящие герои. И они делали всё, чтобы справедливо все было и для воссоединения вот всех нас тюрков. Xudo xolisa, men o'ylaymanki, kinoimiz, serialimiz albatta tomoshabinlarimizga yoqadi va keyingi seriallarimizni kutinglar. Taqdimot nihoyasiga yetdi. Biroq asosiy ishlar hali oldinda. O'tmishimiz bilan zamonaviy imkoniyatlarni uyg'unlashtirgan Menderman Jaloliddin loyihasi vatanimiz tarixini dunyoga ommalashtirib, o'zbek millati shonini ko'taruvchi ko'plab loyihalarga start beradi degan umiddamiz. Jaloliddindek qahramonlarimiz ko'payaversin.